Alaykum, aziz qo'shiqsevar bolajonlar. Haftaning juma kuni sizlar bilan Quvnoq notachalar ko'rsatuvi. Qani, bolajonlar, tengdoshinglar bilan salomlashib qo'yasizlarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshi. Rostdan aldayapsizlarmi? Ha. Yaxshi. Hozir yoz faslimi? Ha. Toshkentda necha daraja issiq? 40. 40. Ye. Qorayib ketmabsizlar-ku 40 bo'lsa. Chiqmadik. Chiqmadinglarmi? Uyda mazza qilib bolajon telekanalni ko'ryapsizlarmi? Ha. Yaxshi, yomon emas. Kayfiyatlarni sal ko'tarib olamiz. Chiroyli kiyimlarda kiyapsizlar, quvnoq notachalarda quvnoq bolalar kerak. Men ham tomoshabinlarga o'xshab turib yangi notachalarni ko'ryapman. Hali tanishganim yo'q bular bilan. Siz meni taniysizmi? Ha. Ismim nima? Bilmayman. Bilmaydi, lekin taniydi, ismimni bilmaydi. Siz taniysiz, bular mushtariyni taniyman. Siz bilan tanishib olamiz, siz bilan tanishib olamiz. Sizni endi ko'ryapman. Ismingiz nima? Nuriya. Nuriya. Necha yoshdasiz? 9 yoshdaman, 10 ga to'laman. Barakalla. Necha sinf bo'ldingiz? 4-sinf bo'ldim. To'g'ri, 3-sinf tamomladingiz. Ha. Yaxshi. Ismingiz? Farzona. Yoshingiz? 9. Kelinglar, ovoz sozlashni ham tanishuvni ichida olib ketsak bo'ladi, bo'ladi. Sizning ismingiz nima? Mening ismim Farzona. Sizning ismingiz nima? Mening ismim Nuriya. Yaxshi, tozalab olamiz. Qani, sizning ismingiz nima? Mening ismim Aziza. Barakalla. Xo'p, sizning ismingiz nima? Mening ismim Munisa. Nimasa? Munisa. A, dona dona gapiringda. Mening ismim Munisa. Mening ismim Munisa. Yaxshi. Mushtarining ismini bilaman, familiyasini bilmayman, bilmayman. Familiyangiz? Shamsiddinova. Shamsiddinova. Xo'p. Sizning ismingiz nima? Mening ismim Muhayyo. Muhayyo, balandroq kuylay olasizmi? Men Ha, demaysizmi? Yana bir marta. Mening ismim Muhayyo. Yaxshi, oxirida chiqib keldi. Voy, bu qizni men endi ko'ryapman. Meni taniydi, lekin ismimni bilmaydi. Shunaqasi ham bo'lishi mumkin, a? Xo'p. Meni taniydigan qiz, ismingiz nima? Meni ismim Shodiya. Yaxshi, shh deb qo'ying. Yes. Aha, hamma. Shh. Supurgida nimalarda, yerlarda shipiramizda, keyin chiqib ketaman. Shh. Yaxshi. Shh emas. Bu albatta nutqni rivojlantiradigan mashqlar, quvnoq notachalar shunaqa noodatiy ovoz sozlash mashqlari bilan nutqimizni og'zaki jarayonda bemalol uyalmasdan, to'xtab qolmasdan, murakkab so'zlarni sh bo'ladimi, r bilan y ketadigan joylarni bir xilgina daryoni dayyo deb yuborishadi-yu, ko'rib bilasizlarmi? Aynan shu narsalar notachalarda, quvnoq notachalar ko'rsatuvida turli noodatiy ovoz sozlash mashqlari orqali bartaraf etilishi mumkin. S bilan shni o'rganib oldik, to'g'rimi? Ha. Endi Farzona, r necha yoshingizda eta olgansiz? 4. 4 yoshda. Eng masalan 7 yoshda r ni eta olmaganlar bormi ichimizda? Bor. Nuriya? Necha yoshingizda yetgansiz? 8. Hali ham ayta olmayapsizmi? Yo'q, aytyapman. Qani rrrr deb qo'ying. Voy, dirrini qo'yib yuboribsiz-ku. Qani rrrr. Baravariga notachalar. Qo'limga qarab endi. Pastga yurib, past, past, pastga, pastga. Ana. Endi bu albatta tovushlarimiz, mana notachalar, tovushlardan tashkil topgan, to'g'rimi? Qanaqa tovushlar? Musiqiy. Yana qanaqa aytib qo'ydim men. Shovqin tovushlar bor, musiqiy tovushlar bor, to'g'rimi? Bu qanaqa tovush? Shovqin. Shovqin. Bu? Musiqiy. Musiqiy. Bu? Musiqiy. Musiqiy. Bu? Shovqin. Qayerda musiqa yo'q ichida, hammasi bo'lyapti-yu. Xo'p, shovqinga mana shamollar, to'g'rimi? Yomg'ir. Yomg'ir. Mashina ovozi. Mashinani ovozi, mashinani signali ham, lekin musiqa notasi bor uni. Deydi, to'g'rimi? Buzilib qolgan mashinalar. Xo'p, endi ovoz sozlash mashqini jadallashtiramiz. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Baravarga. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, do. Quvnoq notachilar ko'rsatuvi qaysi telekanalda ketadi? Bolajon. Bolajon. Bolajonda. O'tgan hafta aynan Bolajon kanaliga judayam quvnoq qo'shiq o'rgatdik, o'rgandik va efirga uzatildi. Izohlarda judayam ko'p, nima desam bo'ladi, ijobiy fikrlar kelyapti. Ya'ni bormi Bolajon haqida qo'shiqlar, Bolajon telekanali haqida qo'shiqlar bormi deyishyapti. Biz albatta bor deyamiz. Yana o'rgatishga harakat qila olasizlarmi deydi. Men bolalarimdan so'rab ko'raman, quvnoq notachilardan so'rab ko'raman. Agar xo'p deyishsa, yana bitta Bolajon kanali haqida maxsus qo'shig'imiz bor. Uni adashmasam qishda Yangi yil soniga yozib bergan edik. Agar xo'p deysa o'rgatamiz dedik. Nima deymiz? O'rgatamiz, mayli. Mayli, birinchi o'zinglar o'rganib olinglar. Ye. Xo'p, bu g'oyani biz Mukambar opa G'ulomova bergandilar. Bolajon kanalini bitta madhiyasini yarataylik deb turib, ham milliy bo'lsin, ham zamonaviy bo'lsin, quvnoq bo'lsin deb turib g'oyani berdilar. Keyin bormi o'zinglarda shoirlar desa, bor, bizda bitta zo'r iqtidorli Bolajon telekanalini fidoyi aktyorlaridan, juda ham ko'p ko'rsatuvlarda boshlovchilik qiladi, serqirra ijodkor Orif Abduboyev qalamiga mansub Bolajon telekanali uchun maxsus qo'shiqni she'rlarini berdilar. Biz adashmasak, bir haftaga qolmasdan o'sha musiqiy ustozlarimiz bilan birgalikda ushbu qo'shiqni yaratishga harakat qildik. Yangi yilda ushbu qo'shiqni kuylaganlar bormi ichimizda? Men. Muhayyo, Mushtari, Aziza, siz yo'qmidingiz? Endi ushbu qo'shiqni o'rgatishga harakat qilamiz. Demak, she'rning muallifi Orif Abduboyev, musiqasini o'zim masalashga harakat qilganman. Chiroyli chiqqanmidi? Yoqqanmi ish qilib? Zo'r. Zo'r, yo'q deganda eshitildi. Xo'p, qaranglar. Turdik, turdik, turdik. Qo'llar yonga. Ushlamaymiz. Ketdik. Qo'llar yonga, tepaga aylanamiz biz birga. Ketdik. Qo'llar yonga, tepaga aylanamiz biz birga. Qo'llar yonga, tepaga aylanamiz biz birga. Endi kuylaymiz. Qo'llar Yonga, tepaga aylanamiz biz birga. Qo'llar yonga, tepaga aylanamiz biz birga. Qo'llar yonga, tepaga aylanamiz biz birga. Ovoz qani? Qo'llar yonga, tepaga aylanamiz biz birga. Yaxshi, ovoz ham aylanib ketdi nariga qarab. Hammasi yaxshi emas shekilli? Yaxshi, yaxshi. Bo'ldi. Hozir undan oldingi ko'rsatuvda sizlarda tengdoshinglarga muzqaymoq bergandim. Adashmasam Mushtari bor edi o'sha ko'rsatuvda, to'g'rimi? Yedingizmi muzqaymoq? Yedim. Yoqdimi? Zo'r ekan. Tomog'iga ta'sir qildi shekilli. Ha. Ovoz qani, ovoz? Quvnoq notachalar? Nima bo'ldi? Ket. Erib ketdimi? Ko'chaga Mayli. chiqib ketdi. Kelinglar, o'tirib olinglar. Ne? Xo'p. Demak, she'r, diqqat eshitamiz. Bo'lgin deb quvnoq shodon, Bo'lgin deb quvnoq shodon, chorlar oynai jahon, chorlar oilai jahon. Eng sara dasturlarni Eng sara dasturlarni taqdim etar Bolajon. Boshdan oxirigacha aytib ko'ramiz. Bo'lgin deb. Bo'lgin deb quvnoq shodon, Kuylamaymiz, she'r, she'r. oilai jahon. Eng sara dasturlarni taqdim etar Bolajon. She'r shunaqa bo'ladi, qo'shiq qanaqa bo'larkan endi? Ha? Xo'p, quvnoq notachalar albatta har bitta harfni notaga olib kelishga, ohangga olib kelishga harakat qilishadi, to'g'rimi? Kelinglar, vaqtdan sal yutamiz. Bo'lgin deb quvnoq shodon. Qaytaramiz. Bo'lgin deb quvnoq shodon, Yaxshi, chorlar oynai jahon, chorlar oilai jahon. Eng sara dasturlarni Eng Eng sara dasturlarni Taqdim etar. Taqdim etar. Taqdim etar. Taqdim etar. Bolajon. Bolajon. Taqdim etar bolajon. Taqdim etar bolajon. Yaxshi, shoshilmaymiz. Bolajon kanali yoqadimi o'zi sizlarga? Ha? Nimaga unaqa bolajon bo'lyapti? Dona bolajon. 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 Taqdim etar bolajon deymiz. Taqdim etar bolajon. Yaxshi, bo'lgin deb boshdan qo'shamiz. 1 2 3 4. Bo'lgin deb quvnoq shadon. Zo'r. Chorlar oynai jahon. Yaxshi. Eng sara dasturlarni taqdim etar bolajon. Barakalla, qarsak chalib qo'yamiz o'zimizga o'zimiz. Hech kim chalmayapti, o'zimizga o'zimiz chalamiz. To'g'rimi, Nuriya? Ha, to'g'ri. To'g'ri. To'ppa to'g'rimi? Xo'p, siz xohlaganday qarang. Siz xohlaganday qarang. Multfilmni ko'rasizlarmi bolajonda? Ha. Eng zo'r multfilm qaysini qo'yib berishadi? Mini for, Zumrad va Qimmat. O'zbekcha, o'zbekcha. Zumrad va Qimmat. Sumalak va beshtilak. Oo, zo'r multfilm yana. Susam bir. Yaxshi, ertaklarda eshitganmisizlar? Qanaqa ertak o'qiding oxirgi marta? Erta emas deb kitob. Kitob. Ichida bitta ertaklar. Qanaqa? Oddiy kitob o'qiganim mening vatanim deb, bizning vatanimiz haqida bo'ladi. Oshlar haqida, teleminora anaqa uzunligi nimadan iborat shunaqa. Mayli. Xudo xolasa Bolajon kanalini yaxshilab diqqat bilan ko'rsanglar, multpanorama dasturlarida juda ham foydali, yoshlarga mos, vaqtinglarda serzavq o'tkazadigan multfilmlarni ijodkorlar tayyorlab qo'yishgan. Mazza qilib aynan o'zbek tilida ko'rishinglar mumkin. Kelishdikmi? Kelishdik. Tekshiraman. Bolajon telekanalida nafaqat quvnoq no'tachalar multpanorama, balki turli tuman juda ham yoshlarga mos va xos bo'lgan qiziqarli ko'rsatuvlar juda ham ko'p. Hammasini evi bilan faqat birinchi kerakli darslarimizni tayyorlaymiz. Mana ta'tilda hozir aynan sizlarga mos, xos ta'tillarni zo'r o'tkazish uchun ijodkorlarimiz, Bolajon telekanalining ijodkorlari juda ham mehnat bilan turli xil zamonaviy ko'rsatuvlarni tayyorlashmoqda. Albatta ularni sizlar ko'rishingiz mumkin. Kelishdik-a? Ha, kelishdik. Hattoki hozir yozning issiq pallasini jazirama demasdan oromgohlarga borib maxsus ko'rsatuvlar tayyorlashmoqda. Shuningdek, viloyatlarga chiqib turib har bitta ko'rsatuvning ijodkorlari o'zlarining ko'rsatuvining konsepsiyasidan kelib chiqqan holatda juda ham qiziqarli reytinglarni oshirish uchun ko'rsatuvlar tayyorlashmoqda. Albatta ushbu ko'rsatuvlar sizlar uchun tayyorlanishmoqda. Turli xil vaqtlarda ijtimoiy sahifalarda TikTok, Instagram, yana nima edi? Telegram, Facebooklarda yoshlarga mos bo'lmagan kontentlarni ko'rib o'tkazmanglarda, aynan Bolajon kanalida sizlarni onginglarni mafkuraviy chegaralar doirasida sizlarga mos va xos bo'lgan ko'rsatuvlarda tayyorlashyapti. Ularni ko'ramiz, a? Ha, ko'ramiz. Yaxshi, unday bo'lsa, siz xohlaganday qarang. Marhamat. Siz xohlaganday qarang. Eshitamiz. Multfilmlar rang-barang. Multfilmlar rang-barang. Musiqiy shoularda. Musiqiy shoularda. Yangrar yoqim, yangrar yoqim. Yangrar yoqim. Yangrar, men shu bekorga to'xtaganim yo'q. Yangrarni etoliydimi, etolmaydimi deb nima? Nima? Yangrar. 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 Yangrar emas, yangrar. Yangrar. Yaxshi, zo'r. Yangrar yoqimli ohang. Yangrar yoqimli ohang. Hang, nimaga qisilyapsizlar? Ha, aytinglar. Xo'p, mashhur opera xonandalari bor. Eshitganmisizlar? Jenis Bekpiyazov eshitganmisizlar? Ha. Eshitganmisizlar? Muyassar Razzoqov eshitganmisizlar? Ha. Ha, Avaz Rajabov eshitganmisizlar? Ha. Ramiz Usmonov eshitganmisizlar? Ha. Aynan Ramiz Usmonov sizlarga o'xshab Bulbulcha bolalar ansambliga yoshligidan kelib, mana hozir O'zbekiston xalq artisti bo'lyaptilar, noyob ovoz sohibi. O'shalarga o'xshab turib, yangrar yoqimli ohang, ha, ang masinda. Hang, ha, jag'imizni tushirdik. Ha, etdik. Yangrar yoqimli ohang. Yangrar yoqimli ohang. Qisqaroq. Yangrar yoqimli ohang. Yangrar yoqimli ohang. Yaxshi, bolajon. Bolajon. Kayfiyat bo'lar osmon. Kayfiyat bo'lar, kayfiyat bo'lar osmon. Kayfiyat bo'lar osmon. Kayfiyat bo'lar osmon. Yaxshi, haqiqatdanmi? Bolajon telekanal ko'rsanglar kayfiyatinglar ko'tarilib ketadimi? Vaqtinglar qanday o'tib ketganini bilmaysizlarmi? Ayniqsa Ayniqsa nima? Ayniqsa quvnoq notochalarni ko'rgan. Yaxshi, yana qaysi ko'rsatuvda? O'zi chiqadigan. Yaxshi. Xo'p, eng boshdan birinchi band bilan naqorat qo'shib ko'ramiz. Kelishdikmi? Faqat naqoratni oxirigacha o'rgatdim, o'rgatmadimmi? O'rgatdingiz. O'rgatdingiz. Aldamanglar. O'rgatmadingiz. Naqoratni yarmi qolib ketdi, to'g'rimi? Xo'p, naqoratni yarmidan, naqoratni boshdan mayli. Bolajon, kayfiyat bo'lar osmon. Qaytarib qo'yinglar. Bolajon, kayfiyat bo'lar osmon. Yaxshi. Bolajon. Bolajon. B harfi portlovchi so'zni nima harfi? Bolajon. Bolajon. Zo'r. Sizni yaxshi ko'ramiz. Sizni yaxshi ko'ramiz. Yaxshi. Uzoqlashmang hech qachon. Uzoqlashmang hech qachon. Bolajon, bolajon. Bolajon, bolajon. Ketdik boshidan. Ham bormi? Bo'ldi, qo'shamiz. Raqs harakatida ushbu harakatlarni qo'shamiz. Eng boshidan bo'lgin deb. Ketdik quvnoq. 1 2 3 4. Bo'lgin deb quvnoq shodon, chorlar oynai jahon. Eng sara dasturlarni taqdim etar bolajon. Siz xohlaganday qarang, multfilmlar rang-barang, Musiqiy shoularda yana yoqimli ohang. Baravarga? Bolajon, Baravarga shumidi? Bolajon, bolajon, kayfiyat bo'lar osmon. Bolajon, sizni yaxshi ko'ramiz. Uzoqlashmang hech qachon. Bolajon, bolajon. Yaxshi. Bolajon, bolajon. Ketdik. Bolajon, bolajon. Yeshininglar ko'ringlar, undan ko'ra. Balki ishlab ketar, nima bo'lib, churt-churt qilib. Xo'p. Ikkinchi bandi. Bilimli zukko chaqqon. Bilimli zukko chaqqon. Shodiyani bitta o'zi. Bilimli zukko chaqqon. Eng zo'r aytish uchun qani dono topqir bilag'on Muhayyo. Dono toptir bilag'on. Topdir. Topqir. Topqir. Ha, dono topqir bilag'on. Dono topqir bilag'on. Baravariga hamma. Dono topqir bilag'on. She'rda o'zi mushtari bilimni oshirishga. Bilimni oshirishga. Hamma. Bilimni oshirishga. Munisa yordam berar bolajon. Yordam berar bolajon. Hech yordam bermayapti-da sizga. Yordam berar. Yordam berar bolajon. Yordam berar bolajon. Yaxshi. Tongdan toki tungacha Aziza. Tongdan toki tungacha. She'r qo'shiq aralash bo'ldi, mix bo'ldi sizda. Siz uchun shu kungacha Nuriya. Siz uchun shu kungacha. Yaxshi. Nimaga u tomog'ingiz qisilib qolyapti? Siz uchun shu kungacha. Siz uchun shu kungacha. Yaxshi. Bolajonda bari zo'r. Bolajonda bari zo'r. Rostdan zo'rmi? Qani zo'r qilib ayting siz ham. Bolajonda bari zo'r. Baravariga hamma. Nima edi? Bolajonda bari zo'r. O'yin kulgu cha-cha-cha. Qani o'zi o'yin kulgu? O'yin kulgu cha-cha-cha. Rostdanmi? Hammasi zo'rmi bolajonda? O'yin kulgular yo g'am tashvishli kanalmi? Yo'q. O'yin kulgulimi? Xo'p, eng boshida ikkinchi kuplet. Bilimni oshirishga baravariga so'zini o'zi. 3 4. Bilimni oshirishga yordam berar bolajon. Ha, qayerdan boshladik biz? Yarmidan boshladikmi? Xo'p, kelinglar, ikkinchi bandni boshidan oxirigacha she'rini o'zini aytamiz. Tayyormizmi? Tayyormiz. Turib oldik o'rnimizdan. Turib oldik. Qo'limizni ushlab oldik. Qo'limizni ushlab oldik. Aha. Bir bog'cha, ana. Hali oq terakmi, ko'k terak, bizdan sizga kim kerak? Menga she'rni chiroyli aytib berishinglar kerak. Xo'p? Xuddi shunaqa oq terakmi, ko'k terak, mana shunaqa holatda aytib berishinglar kerak. Bilimli zukko chaqqon, dono topqir bilag'on. Xuddi shunaqa tempda ketdik. Bilimli zukko Tezkor, chaqqon, dono, topqir, bilag'on. Bilimni oshirishga yordam berar bolajon. Bilimni oshirishga yordam berar bolajon. Har xil notachilar, baravariga qo'linglar bir xil bo'lsin. Ketdik. 1 2 1 2 tepaga. 1 2 1 2 davomidan tongdan Tongdan toki tungacha, siz uchun shu kungacha, bolajonlar bari zo'r, o'yin, kulgu, cha-cha-cha. O'yin, kulgu, qo'li baravariga cha cha cha. Qani cha cha chani o'zi? Cha-cha-cha. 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 Endi o'yin, kulgu, cha cha cha. O'yin, kulgu, cha-cha-cha. Zo'r, ketdik. Bilimli, zukko, chaqqon. Bilimli, zukko, chaqqon. Kayfiyat. Dono, topqir, bilag'on. Zo'r. Bilimni oshirishga yordam berar bolajon. Davomi tongdan toki tungacha. Yaxshi kayfiyat. Siz uchun shu Shodiya kulib. kungacha, bolajonlar bari zo'r, o'yin, kulgu, cha-cha-cha. Yoqdimi? Bu turib aytishinglar menga ham yoqyapti. Kayfiyat ozgina ko'tarilyapti sizlarda. Xo'p, ketdik. Bilimli, zukko, chaqqondan bilimli, zukko, chaqqon 1 2 kulib aytamiz. Bilimli, zukko, chaqqon, dono, topqir, bilag'on, bilimni oshirishga yordam berar bolajon. Nimadir bo'ldi bolajonda. Bolajon telekanalda ozgina nosozlik bo'lib qoldi. Xo'p, davomi tongdan toki tungacha. Kayfiyat 1 2 3 4. Tongdan toki tungacha, siz uchun shu kungacha, bolajonlar bari zo'r, o'yin, kulgu, cha-cha-cha. Yaxshi, yaxshi bo'ladi. Bir 3 minus qo'ysak bo'ladi sizlarga, to'g'rimi? Bo'ladimi? 3 minusga rozimisizlar? Necha? Yo'q. 5 plus. 5. 5 plus. Orzu 5 plus. Ha. Orzu emasmi? Bu Maktabda ko'p olaman. ha, bizni maktabda 2. Quvnoq falsh notachalar. Shunaqami? Yo'q, yo'q. Ha. Qo'noq notachalar. Quvnoq nosoz A'lochi. A'lochi. Xo'p, ketdik chiroyli. Bolajon, naqoratini beringlar, hech bo'lmasa naqorat chiroyli bo'lar. 1 2 3 4. Bolajon, kayfiyat bo'lar oson. Bolajon, sizni yaxshi ko'ramiz. Uzoqlashmang hech qachon. Bolajon, bolajon. Bo'ldimi? 3, yaxshigina 3. Bo'ladimi? Yo'q. 5 yetib beraylikmi? 5 ga yetib, qani bitta o'zi yetib berchi. Ketdik. Qayerda? Naqoratini o'zini. Bolajon, kayfiyat bo'lar oson. Boshqa kanalda yuribsiz, bolajonda emassiz. Aql aytar. Qani? Bolajon. Bolajon, kayfiyat bo'lar osmon. Bolajon, sizni yaxshi ko'ramiz. Uzoqlashmang hech qachon. Bolajon, bolajon. Tepa nota chiqolmayman. 3 plus. 3 plus. Tepa nota chiqolmayman mana. Nota tepa bo'ladimi, past bo'ladimi nota-ku. Yaxshimi hammasi? Bo'ldi. Baho o'zinglarni hozirgi yoshlarga juda ham hayronmanda. O'zini bahosini juda ham yuqori beradi, lekin uni fundamental bilimi bo'lishi kerak, kuylash ko'nikmasi bo'lishi kerak. Sizlar boshqa bolajonlarga qaraganda ko'proq musiqada ham xorda, yakkaxon tarzda, afsuski bizda ijroga yo'q. Notachalar nima qilyapsizlar? Xo'p, yakkaxon tarzda bizda yo'q. Raqsimiz bor. Ritm bilan jamoa kuylashda nima qiladi? O'rganasizlar. Bunaqa yakkaxon tarzda albatta yo'lga qo'yamiz keyinchalikka. Mukammal ovozinglar shakllanishi kerak. Bunaqa paytda efirda juda ham xijolat chekib qolishinglar mumkin hozirgidaqa. Kelishdikmi? O'zimizga to'g'ri bahosini bilib, kamchiliklarimizdan xulosa chiqarib, yaxshi bilimlarni o'rganib, mukammal bitta sohani egallashimiz mumkin. Tushunyapsizlarmi ish qilib gapimni? Ha. Xo'p, sizlarga ham mayli muzqaymoq olib beraman, chiroyli kuylab berasizlarmi? Albatta. Albatta. Bo'ldi, mushtariga o'tgan hafta olib berganman. Yetadi. Plyus ko'p bo'lsin. Xo'p, ketdik. Bolajon, eng boshdan oxirigacha, keyin ashula raqsga o'tib ketamiz. Kelishdikmi? Ketdik. Bolajon, kayfiyat bo'lar osmon. Bolajon, sizni yaxshi ko'ramiz. Uzoqlashmang hech qachon. Bolajon, bolajon, yaxshi, ketdik. Birinchi band. Nima edi? Bilimli. Yo'q, birinchi band. Bo'lgin. Bo'lgin deb. Ketdik o'sha narsa. 3, 4. Bo'lgin deb quvnoq shodon, chorlar oynai jahon. Rahmat. Unaqa kuylasanglar hozirda o'zi 2 ham qo'yib beraman. Peshonalarga qo'yib, chiroyli chiqarib yuboraman. Bo'lgin deb quvnoq shodon. Past ovozda. Bo'lgin deb quvnoq shodon, chorlar oynai jahon. Eshitamiz. Eng sara dasturlarni taqdim etar bolajon. Siz xohlaganday qarang. Eshitamiz. Filmlar rang-barang, Musiqiy shoularda yangrar yoqimli ohang. Yangrar, yangrar. O'tgan safar ham aytuvdim, aytolmadilar. Hozir ham aytolmadilar. Shunaqami? Yangrar. Yaxshimi hammasi Farzona? Xo'p. Mayli, naqoratdan. Bolajon, ketdik. 3, 4. Bolajon, Bolajon. bolajon, Bolajon, qaranglar. Bolajon tepadan. Bolajon, O, zo'r chiqdi, ketdik. bolajon, kayfiyat bo'lar osmon. Bolajon, sizni yaxshi ko'ramiz. Uzoqlashmang hech qachon. 2 marta. Bolajon, bolajon. Yaxshi. Yaxshi, mayli, qarsak o'zingizlarga qattiqroq chalib qo'yinglar. Endi qaranglar. Baravarga 4 ta qarsak chalamiz. 1, birinchi men sizlar, keyin. Qaysi qo'shiqni chaldim? Bolajon. Topdi, topdi, topdi. Ketdik. Bilimli, zukko, chaqqon. Shunaqami so'zlari? Ketdik. Bilimli, zukko, chaqqon, dono, topqir, bilag'on. Baqirmasdan. Bilimni oshirishga yordam berar bolajon. So'zlari dona-dona bo'lmasa tushunmaydi tomoshabinlar ham. Tongdan toki kungacha. Siz uchun shu kungacha bolajonda bari zo'r. O'yin kulgu cha-cha-cha. Yaxshi, endi qarsakni o'zi bilan. Naqoratini o'zini qarsakni o'zi bilan aytamiz. Ket, chalamiz. Yaxshi, sizlar boshqa qo'shiqni chaldinglar u. Bolajonda ikkalam mushtariy bilan muhayyo ozgina yarmidan qo'shildi. Qolgani mushtariyda faqat nima ekanda, qarsak ekan. Notada baland notada chala olmas ekan, to'g'rimi? To'g'rimi? Ha. Yaxshi, o'rgatamiz keyinchalikka. Xo'p, aziz bolajonlar, Bolajon kanalini yaxshilab kuzatsanglar, nafaqat quvnoq notachalarda, balki boshqa ma'rifiy, madaniy tadbirlarda yoz faslidagi ta'tillarda maroqli o'tkazishinglarga hissa qo'shishadi ijodkorlarimiz. Demak, tengdoshlarga nima deymiz? Bolajon telekanalini kuzatib boring. Albatta quvnoq notachalar ko'rsatuvini tomosha qiling. Bolajon, kayfiyat bo'lar osmon. Bo'lgin deb quvnoq shodon, chorlar oynai jahon. Eng sara dasturlarni taqdim etar bolajon. Siz xohlaganday qarang, multfilmlar rang-barang, musiqiy shoularda yangrar yoqimli ohang. Bolajon, kayfiyat bo'lar osmon. Bolajon, sizni yaxshi ko'ramiz. Uzoqlashmang hech qachon. Bolajon, bolajon. Bilimli, zukko, chaqqon, dono, topqir, bilag'on. Bilimni oshirishga yordam berar bolajon. Tongdan toki tungacha, siz uchun shu kungacha.